Onamning сеньорита lari yana qurt va желе доставка qildik. Mazza. Akajon, keling. O'g'lim aka. Tabiiy chakkadan bo'lgan qurt chayimiz. Najo har xil bor ekan, buyrakchaligi ham bor ekan. Qani, qanaqalari bor ekan? Bay bay bay, manga ana bu nanuligi yoqadi, Akbarshoh. Zera, narxi qancha ekan, bilasanmi? Ish qilib 40 000, 50 000dan boshlanadi, 270 000gacha заказ ga qarab tayyorlab, доставка qilib berishadi. Qani, profillar: Qurt Box, Navoiy, Buxoro. Ha, ham Navoiyda, ham Buxoroda bor ekan. Yo'qdimi, bacham? Mazalik zirichalar qanaqa ekan? Bolalik, Mhm. nan, maymunmi bu? Ke, qurtcha yeysanmi? Mana bu odamcha. Odamcha? Ha. Qani ekan? Mana bu yalmog'iz. Mo'g'iz akangga berdim, akang yegandan keyin Ha, akangga o'zi- mo'g'iz bo'ladi. Muhammad, sanga желе yoqadimi, qurtcha yoqadi? Qurt. Yo'qmi, yoqtirardim желе. Hozir qurtdi. Qattiq nima? Qizchangga bo'lib bor. Akbarshoh. Qizcham yo'qmi? Yurakchaligini qizchasi bo'lib borsin, ha. Yeymiz. Menga eng ko'p ana bunaqasi yoqadi. Ham ochiq ekan bu. Achchiqligi. O'zingning qizchangga olib bor, ha.